Salom do'stlar, sizlarni Fozil Mo'yin kanalida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni hamda videorolikka like bosib qo'yishni unutmang. Aytgancha, sizga kinoning to'lig'i kerak bo'lsa, opisiya va belgilangan kommentariyadagi Telegram kanalidan topasiz. Film 22 yoshli yigitlar AQSh Mudofaa vazirligini qanday qilib aldab, butun harbiy sanoat tizimida foyda ko'rganlari haqida real voqealarga asoslangan. Filmning asosiy qahramonlaridan biri David bo'lib, u xalqaro qurol savdogaridir. U AQSh armiyasi askarlarining jihozlari qancha turishini juda yaxshi biladi. Yoshlik paytida David kollejni tashlab ketgan, ota-onasi bilan janjallashgan va 6 xil ish joyini almashtirgan. Hozir u 22 yoshida va boylarga massaj qiladi. Ammo u hayotini o'zgartirish vaqti kelganligini tushunadi. U to'shak choshaplarni sochish g'oyasini o'ylab topadi. Lekin qariyalar uyiga sotmoqchi bo'ldi. Ammo ular uchun bu juda ham qimmat bo'lib chiqdi. Bir kuni dafn marosimida David bolalikdagi do'sti Efraimni uchratadi va gaplashishadi. Efraim Los-Anjelesdan qaytgan bo'lib, u yerda amakisi bilan musodara qilingan qurollarni sotish bilan shug'ullangan. Ammo amakisi uni aldagach, Efraim Mayamiga qaytib, o'z biznesini ochishga qaror qiladi. David har doim Efraimga havas qilardi, chunki David sabr qilgan paytda Efraim doim qarshi zarba bera olardi. Bir kuni David do'stining telefonidagi suhbatini eshitib qoladi va Efraim yana qurol sotayotganligini bilib oladi. Hatto AQSh armiyasiga ham va bundan juda katta pul topayotganligini tushunadi. Hukumatning maxsus sayti bor. U yerda barcha harbiy kontraktlar joylashtiriladi. Efraim katta buyumlarni chetlab o'tib, kichiklarni qidirardi. Katta raqobatchilar buni payqamaydi, ammo bu kichik savdolar ham yaxshi daromad keltirardi. David uyiga qaytib, qiz do'sti homilador ekanligini bilib qoladi. Ertasiga Efraim unga birga ishlashni taklif qiladi. Avvaliga David rozi bo'lmaydi, chunki u urushni yomon ko'rardi. Lekin Efraim uni ko'ndiradi va David endi AQSh armiyasiga choychap va qurol sotishini aytadi. Keyingi 6 hafta davomida David qurol savdosi bo'yicha tezkor kurslarni o'tadi. Efraim esa qurollarning barcha ishlab chiqaruvchilari, modellari, vazni va qayerda yig'ilishi haqida hamma narsani o'rgatadi. David kuni bo'yi hukumat saytini ko'zdan kechirardi. Ular kira oladigan, e'tibordan chetda qolgan kontraktlarni izlar edi. Keyin esa Yevropadagi ishlab chiqaruvchilar bilan telefon orqali bog'lanib, aloqa o'rnatishardi. Ular o'zlarini urushdan foyda ko'ruvchi chakkalar deb atashardi. Ular jang maydoniga chiqmasdan turib, urushdan pul ishlaydiganlar va bu ularni xafa qilmasdi, aksincha ichki qoniqish berardi. Bir kuni klubda David Efraimga Andrey Jirar ismli odam bilan bog'langanligini aytadi. Efraim juda xursand bo'ladi, chunki bu odam barcha urushlarda ikki tomonga ham qurol bilan ta'minlaydigan mashhur shaxs edi. Ko'p o'tmay AQSh armiyasi kapitani ular bilan yirik bitimni tasdiqlaydi. Do'stlar juda xursand, bu endi boshqa daraja edi. David juda katta pul olishiga umid qiladi. Ertasi kuni David va uning qiz do'sti birinchi ultratovush tekshiruvga borishadi. Shu payt Davidga mijozi qo'ng'iroq qiladi. U qurollar Italiyadan kelishini eshitib, yangi Italiya qonuni haqida bilishini so'raydi. Bu qonunga ko'ra, bunday qurollarni yetkazib berish mumkin emas edi. David buni birinchi marta eshitadi va bu katta muammo bo'ladi. Lekin baribir hammasi kelishilganligini aytadi. David nima qilishni bilmaydi, lekin Efraim hammasini hal qilaman deydi va ular Yordaniyadan foydalanishga qaror qilishadi. Chunki Italiya bilan Yordaniya o'rtasida muammo yo'q edi. Kechki ovqat paytida Davidning qiz do'sti uni ogohlantiradi va Efraim amakisidan $70,000 o'g'irlaganligini aytadi. David esa buning aksi bo'lganligini aytadi. Shu payt Efraim xonaga kirib keladi va Yordaniya bojxonasi qurollarni musodara qilganligini aytadi. Kapitan qo'ng'iroq qiladi. U juda g'azabda va bitimni bekor qiladi. Bu esa ularni endi hech qachon hukumatdan kontrakt ola olmasligini anglatardi. Do'stlar Yordaniyaga uchib ketadi. AQSh elchixonasi bojxona muammolarini hal qila olmaydi. Shuning uchun ular ishni o'z qo'llariga olishadi. Ular mahalliy mafiya bilan uchrashib, pul berishadi. 3 kundan keyin ularni ko'chaga chiqarishadi. Pastga tushsa, qurol bilan to'la yuk mashinalarini ko'rishadi. Mahalliylar yukni Iroqqa olib borishni taklif qilishadi. David rozi bo'lmaydi, lekin Efraim uni ko'ndiradi. Masofa atiga 800 kilometr edi. Ular Iroqqa yo'l olishadi. Haydovchi Marlobo laqabli odam bo'lib, yo'l xavfli ekanligini aytadi. Tunda yo'lda ularni harbiylar to'xtatadi. Bu chegara edi. Qizg'in muzokaralar bo'ladi, ammo oxir-oqibat yuk mashinasini o'tkazishadi. David uchun bu hammasi tushdek edi. Yarim yil oldin u Mayamida oddiy massajchi edi. Endi esa qurol bilan to'la yuk mashinasini haydab ketmoqda.
Ertalab David ular yoqilg'i quyish shoxobchasida to'xtaganligini ko'radi. U haydovchini qidirib ichkariga kiradi va bir erkakning jasadini ko'rib qoladi. U qochib chiqadi, lekin Efraim tinchlanishini aytadi. Bu jang hududi edi. Shu paytda jangarilar kelayotganligini ko'rishadi. Efraim rulga o'tiradi. Qurollangan odamlar ularni quvib ketadi. Yuk mashinasi katta tezlikda harakatlanadi. Haydovchi Marleby yetib keladi va kuzovga chiqib oladi. Ta'qibchilar tobora yaqinlashishadi. Shu payt osmonda vertolyot paydo bo'ladi. Bu AQSh harbiylari edi. Do'stlar omon qolishadi va yo'llarini davom ettirishadi. Ular yukni o'z vaqtida yetkazishdi. Kapitan hayratda qoladi. Ular o'lim uchburchagi orqali qurolni olib o'tishgan edi. U ulardan uzr so'raydi va yigitlarni maqtaydi va pullarni topshiradi. Amerikaga qaytgach, bu bitim ularni mashhur qiladi. Buyurtmalar yog'ila boshlaydi. Ular bir xil Porsche mashinalarini sotib olishadi va bir binodan kvartira olishadi. Kompaniyani kengaytirib, yangi xodimlarni yollashadi. Bir kuni Davis saytda Pentagonning juda katta buyurtmasini ko'radi. AQSh afg'onlarni qurollantirmoqchi edi. Bu ularning kompaniyasi uchun eng katta imkoniyat edi. Ular Las Vegasga, dunyodagi eng katta qurol ko'rgazmasiga borishadi. U yerda bu bitim logistik jihatdan haqiqiy dahshat ekanligini tushunishadi. Butun dunyo sotuvchilari, o'nlab transport kompaniyalari va yuzlab ruxsatnomalar kerak bo'ladi. Bu yirik kompaniya uchun muammo emas edi, ammo ular uchun bu juda katta xavf edi. Shundan keyin yigitlar Henry Gerald bilan uchrashishga qaror qilishadi. U qurol savdogarlari orasida afsona edi. Henry ularga yordam berishga rozi bo'ladi, chunki uning Albaniyada kuchli aloqalari bor edi. U yerda juda ko'p qurol mavjud, ammo muammo shundaki, Henry AQSh hukumatı bilan ishlay olmasdi. U terrorchi sifatida qora ro'yxatda. Shuning uchun yigitlar tovarni joyida ko'rishni talab qilishadi. Henry rozi bo'ladi. Ular Albaniyaga yetib borish uchun 3 ta parvoz va 22 soat vaqt sarflashadi. Efraimning ishtiyog'i esa so'nmaydi. Ular afg'on armiyasini omborga kelishadi. Ular patronlar bilan to'la konteynerni ko'rishadi. AQSh mudofaa sanoati bu patron uchun kurashgan edi. Endi esa ular David va Efraimning qo'lida. Yigitlar ariza topshirishadi va 5 oydan keyin tasdiq keladi. Yetkazib berishni boshlashdan oldin hukumatdan ruxsat olish kerak. Bu esa qiyin, chunki ularda hatto buxgalter ham yo'q edi. Shuning uchun ular so'nggi 3 yildagi hujjatlarni soxtalashtirishadi. Shunga qaramay, ularning taklifi harbiylarni hayratga soladi. Ularning narxi raqobatchilardan 53 million dollarga arzon edi. Efraim juda g'azablanadi. David uyiga kelib, Albaniyaga 1 oyga qaytib ketish kerakligini aytadi. Xotini u bilan janjallashishadi va u xotiniga yolg'on gapirganligini tan oladi. Xotini yashirin joydan katta pul pachkalarini topib oladi. David nima deyishni bilmaydi. Ayol uni tashlab ketadi. Ofisda Efraim Davidga "Dunyo seniki" degan yozuv bilan oltin granatani sovg'a qiladi va sheriklik shartnomasini imzolashni beradi. David xotiniga qo'ng'iroq qiladi, lekin u gaplashishni xohlamaydi. David Albaniyaga qaytib, yuklarni yakunlashni shaxsan boshqaradi. Bu paytda Efraim klubda yuradi. Keyin Davidga muammo borligini aytishadi. Patronlar Xitoyniki edi. Ular aldangan bo'lishadi. Pentagon esa bunday patronlarni qabul qilmasdi. Henry esa buni muammo deb hisoblamaydi. Agar tekshirmagan bo'lsangiz, o'zingiz aybdorsiz deydi. U hukumat ko'z yumadi deb ishonadi. Yigitlar umidsiz qolishadi. Bir kuni yugurishdan qaytib, David mehmonxona xonasida Efraimni ko'rib qoladi. Efraim dahshatli lekin aqlli g'oya taklif qiladi. Patronlarni qayta qadoqlash, og'ir yog'och yashiklarini karton qutilarga almashtirish va albatta ustidagi yozuvlarni o'zgartirish. Bu mutlaqo noqonuniy edi, lekin boshqa yo'l yo'q. Ular ombor konveyeriga borishadi. U yerda 68 mingdan ortiq yashik bor edi. Ularga juda ko'p karton qutilar kerak bo'ladi. Enver ismli odam ish narxini aytadi, 100 ming dollar. Aslida esa bu faqat bitimni qutqarib qolmay, balki ularning sof foydasini deyarli 3 million dollarga oshirardi. Qayta qadoqlash yuk og'irligini kamaytiradi. Bu esa kamroq parvozlar, kamroq yoqilg'i va ular uchun ko'proq pul degani edi. 8-dekabr kuni kompaniya afg'on armiyasi uchun birinchi patronlarni yetkazib beradi. Rojdestvo oldidan Efraim Davidga qo'ng'iroq qilib, Henry ularni patron narxlarida aldaganligini aytadi va u Henryni bitimdan chiqarib tashlamoqchi bo'ladi. David esa Henryga tegmaslikni so'raydi, chunki aynan David bu bitimni topgan edi. Bu paytda esa David Albaniyada, Efraim esa Mayamida bo'ladi. Tunda Davidning xonasiga albaniyaliklar bostirib kirib, uni qattiq kaltaklashadi. So'ng hovliga olib chiqib, mashinaga solishadi.
Uni tashlandiq joyga olib borishadi. Shu paytda Anri paydo bo'lib, unga to'pponcha tirab so'raydi: "Sen meni bu bitimdan chiqarib tashlamoqchi bo'ldingmi?" Uni yana urishadi va ketishadi. David omborga borib, unga pul to'lamaganligini va sherigi telefonlarga javob bermayotganligini aytadi. U Mayamiga uchib borishini va hammasini o'zi hal qilishini aytadi. David Albaniyadan charchagan edi va qaytib kelishni istamasdi. U xotinining oldiga borib, unga hamma haqiqatni aytadi. U endi hech qachon yolg'on gapirmaslikka ham qasam ichadi va yana oddiy massajchi bo'lib ishlashga ham tayyor edi. Xotini uni kechiradi. David Efraimning oldiga borib, o'z ulushini talab qiladi. Efraim rad etadi. David esa advokat bilan tahdid qiladi va oxirida ofis devorini oltin granata bilan sindiradi. 3 oy o'tib, sobiq sheriklar kafeda uchrashishadi. Efraim afsus bildiradi va ishlab topgan millionlardan $200,000 berishga tayyor ekanligini aytadi. Shunda David barcha maxfiy hisoblarning nusxalarini saqlab qo'yganligini aytadi. Uning qo'lida barcha hujjatlar bor edi va u Efraimni yer bilan yakson qilishi mumkin edi. Ammo Efraim qarshi chiqadi. Biz hammasini birga qildik. Agar sen mendan qutulmoqchi bo'lsang, men hammamizni qulataman deydi. Shundan keyin u Davidga hech narsa bermasligini aytadi. Bir necha kundan keyin Davidning uyiga jurnalist qo'ng'iroq qiladi. U Xitoy patronlari bo'yicha tergov ketayotganligini aytadi. Jurnalist Davidga advokat amakisiga qo'ng'iroq qilishni taklif qiladi. David liftga tushib, Efraim bilan to'qnash keladi. Efraim bolalikni eslab kechirim so'raydi. David uning samimiyligiga ishonmaydi va uni urib yuboradi. Shu zahoti ularni FBI agenti kutib oladi. Barcha noqonuniy ishlar, hukumatga yolg'onlar va firibgarliklar fosh bo'ladi. Ular asosan Efraim qadoqlovchilarga pul to'lamaganligi sabab qo'lga tushishadi. Ishchilar Pentagonga shikoyat qilishgan edi. Barcha telekanallarda yangiliklar chiqadi. Hamma yosh yigitlar hukumatni qanday aldanganligiga hayron bo'ladi. Efraim 72 ta firibgarlik holati bo'yicha aybdor deb topilib, 6 yil qamoq jazosiga hukm qilinadi. David esa aybini tan olib, 7 oy uy qamog'iga hukm qilinadi. Pentagon bu voqealardan xulosa chiqaradi. Filmning oxirgi sahnalarida David va Anrining uchrashuvi ko'rsatiladi. Anri Albaniya voqealari uchun uzr so'raydi va noto'g'ri ma'lumot olganligini aytadi. U David sudda uning ismini aytmaganligi uchun minnatdor bo'ladi. Anri pul olib keladi. Bu Afg'onistondagi bitimdagi Davidning ulushlaridan bir qismi edi. Do'stlar, shu bilan videorolikimiz o'z nihoyasiga yetdi.